everyone. Assalamu alaikum. Мен асым Мұрзақо Жасмина. Регистон оқу маркезіні, демей, General English бойынша оқытушылардан бірі қысоптанамын. Вә сәфір бойынша шақсы балым 70 қысоптанады. Вә бүгін сіз білән, құда қоқылысы, multi-level, яғни өші, сәфірдегі speaking-лер білән танышып шығамыз. Яғни, бұл білән танышып шығышымыз асоси сабабы, өші, бірнече үш ой олдын, айнан speaking-ні, Яни сафрны speaking кысмыга өзгертүүлөр киртилгенлиги сабаплы ва бүгүн биз асосан speaking боюнча, яни сафрны speaking-деги өзгерişлер менен таанышып чыгабыз. Хоп, multi-level speaking. Канака өзгерişлер содыр болупту? Хоп, speaking-ни жаңы форматыны көрүп чыгабыз бүгүн сиз менен. Ва мына бу жерде көрүшүбүз мүмкүнки, бу жерде оша Test markazi tomonidan taqdim etilgan bittagina namuna bor. Bizda boshqa hech qanaqa namuna yo'q. Va aytib o'tishim kerakki, o'sha speakingga yangilik kiritilganligi bu qaysidir ma'noda balki o'quvchilarning foydasiga ishlaydi, balki zarariga. Chunki anchagina o'zgarishlar bo'lgan speakingda va nisbatan murakkablashgan. Va mana shu speaking savollariga javob berishingiz orqali o'quvchilarni qaysi darajada ekanligi yaqqol farqlanishi ham nima qilgan anchagina osonlashgan. Ya'ni examinerlar bemalol mana shu bu o'quvchi demak A2 darajada, bu o'quvchi B1, bu o'quvchi esa B2 darajada ekan speaking-i deb bemalol baholash tizimi nisbatan ularga, ya'ni examinerlarga osonroq bo'lishi mumkin. Sababi mana bu savollarni qiyinlik darajasi bo'lib chiqilganligi sababli. Demak, oldingi speakingda 3ta part bo'lardi. Bu yerda ham xuddi shunaqa 3ta part. Faqatgina birinchi partimiz 2ta qismga ajralgan. 2-chi va 3-chi partlar ham, demak, oldingi ko'rinishda faqat savollarni, demak, qiyinchiligi o'zgargan va ularni formati o'zgargan va bir nechta yangiliklar qo'shilgan. Va aytmoqchi bo'lganim, agarda siz mana shu yangi o'quv yilining eng birinchi sefer imtihoniga kiradigan bo'lsangiz, katta ehtimol bilan, demak, speakingga tavakkal qilib kirasiz. Chunki oldingi speaking, ya'ni o'tgan yilgi sefer imtihoniga kirgan o'quvchilarda hech bo'lmaganda manba bor edi, ya'ni shu paytgacha tushgan savollar ro'yxati bor edi. Ularga tayyorlanib, keyin javob berishga kirishar edi. Hozir esa bizda hech qanaqa manba yo'q, mutlaqo hech qanaqa savollar ro'yxati ham shakllanmagan hali, chunki hozir speaking yangilanganligi sababli va eng birinchi o'sha o'quv yilida birinchilardan bo'lib imtihonga kiradigan o'quvchilar siz tajriba quyonchasi bo'lasiz va birinchi marta o'sha yangi speaking tizimini, demak, o'zingiz sinovdan o'tkazib berasiz va keyinchalik menimcha o'ylashimcha, ya'ni bir necha marta o'sha yangi o'quv yilida bir necha oydan keyin aynan speakingda tushgan savollar ro'yxati ham shakllanib qoladi, chunki o'quvchilar kirgandan keyin o'sha savollarni demak, yig'ib, qolganlarga ham aytib, mana shunaqa keyingi oylarda, demak, speaking haqida biz ko'proq ma'lumotga ega bo'lishimiz mumkin. Lekin hozir bizda faqatgina mana shu namuna bor, boshqa hech narsa taqdim qilinmagan. O'shaning uchun boridan foydalangan holatda bugun speakingdagi o'zgarishlar haqida tushuntirib berishga harakat qilaman. Xo'p, demak, bu yerda bizga o'sha yangi speaking tizimi bo'yicha ma'lumot berilgan. O'tgan safar aytganimizdek, part 1, part 2 va part 3 ga demak, o'tgan safargi speakingdagi, ya'ni savollar shunaqa bo'linardi va bu safargi o'zgarishlarning eng asosiysi bu part 1 ni 2 ta qismga bo'linishi. Demak, birinchi qismi, demak, A1, A2 darajada bo'ladi. Bu degani o'sha elementary hamda pre-intermediate darajadagi savollar beriladi va aytilgan shaxsiy ma'lumotlar almashish. Bu degani shaxsiy ma'lumotlar, ya'ni siz haqingizda shaxsiy savollar beriladi. Misol uchun siz yoqtiradigan narsa, qanaqadir hobbingiz, yoqtirgan shirinligingiz yoki bo'sh vaqtingizda qanaqa o'tkazishingiz yoki ona shahringiz, kasbingiz haqida va barcha savollar sizni shaxsiyatingiz haqida berilgan bo'ladi. Va eng bir minus tomonlardan biri, ya'ni rostini aytadigan bo'lsam, ko'pchilikda bir qiyinchilik tug'diradigan tomonlardan biri har bitta savolga 30 soniyadan javob berishingiz kerak va eng yomon tomoni tayyorgarlik uchun umuman vaqt berilmas ekan. Ya'ni hech qanaqa vaqt berilmaydi. Siz o'sha savolni ko'rgan zahotingiz javob berib ketishingiz kerak hisoblanadi. Va 30 soniya
savollarga javob berish uchun bu juda ham kam vaqt hisoblanadi. Sababi, demak, 30 soniya ichida agar javob bermaydigan bo'lsangiz, o'sha recording yopiladi, ya'ni sizning ovozingiz faqat 30 soniya ichida yozib olinadi. 30 soniya o'tib ketgandan keyin sizning javobingiz yozib olinmaydi. O'shaning uchun shu 30 soniya ichida javob berib qolishingizga qolishingiz shart hisoblanadi. Ya'ni bunga ulgurishingiz kerak. Lekin bizda shunaqa muammolar borki, savolni ko'rib, umuman tabiiy ravishda u biz insonmiz-ku, ya'ni robot emasmiz. Tabiiy ravishda qanaqadir savol berilsa ham bizga bir necha soniya o'ylanib olamiz, to'g'rimi? O'zbek tilida ham xuddi shunaqa, misol uchun qandaydir savol berilsa, birdaniga gapirib ketmaymiz-ku. Ozgina turib, o'ylanib, keyin gapiramiz. Lekin bu savolni bir ya'ni portfolni minus tomonlaridan biri, boya aytganimizdek, sizga hech qanaqa o'ylashga ham vaqt berilmaydi. O'sha savolni o'ylab olguningizcha, agarda darajasi past bo'ladigan bo'lsa, ya'ni ingliz tiliz unchalik kuchli bo'lmasa, o'ylanguningizcha o'sha 15 soniya, bir ikki marta tutilib javob berguningizcha 15 soniya o'tib ketadi. Ya'ni 30 soniya juda ham kam hisoblanadi. Va ba'zi o'quvchilar asta gapiradi tabiatan, to'g'rimi? Ya'ni fe'li og'ir bo'lgan o'quvchilar bor, sekin gapiradigan o'quvchilar bor. Ular uchun bu juda ham katta challenge hisoblanadi, ya'ni qiyinchilik. Ya'ni 30 soniya ichida ular asta gapirib, to'liq javobni bergunigacha 30 soniya tugab qolishi mumkin. O'shaning uchun sizga maslahat berardim. Har bitta savolga javob berayotganingizda vaqtga qo'yib oling. Ya'ni har bitta savolga 30 soniya ichida javob berishlikni, demak, mashq qilib ko'rsangiz, nisbatan o'sha tezligingiz ham oshadi ingliz tilida. Xo'p, demak, part 1 ni birinchi qismini ko'rib chiqdik. Endi esa part 1 ni ikkinchi qismiga ko'rib chiqamiz. Ikkinchi qismini qiyinlik darajasi bevon darajada bo'ladi va u yerda eng katta o'zgarishlardan biri, ya'ni safer speaking da rasm berilgan bo'ladi. Ikkita bir-biriga qarama-qarshi rasm. Va aytayapti, bir mavzuga oid ikkita rasm asosida 3ta savol beriladi va ularga ketma-ketlikda javob berishimiz kerak ekan. Va u yerda ham, demak, savollar soni 3ta berilgan. 30 soniya, bu ham xuddi part 1 ning birinchi qismiga o'xshaydi va tayyorlanish uchun hech qanaqa vaqt berilmaydi. Va bu yerda ham, demak, biz o'sha 3ta savolga javob berishimiz kerak va rasmlarga qaragan holatda. Bu qismi ham unchalik qiyin emas, lekin savollar nisbatan bevon darajada berilganligi sababli ba'zi so'zlarni agar darajasi past o'quvchilar bo'lsa, hattoki tushunmasligi mumkin. O'shaning uchun yaxshilab tayyorlanishimiz kerak imtihonga kirishdan oldin. Ya'ni bu safargi imtihon oldingidek oson bo'lmaydi, ayniqsa speaking qismi. Ko'rib turganingizdek, anchagina murakkablashgan. Bir necha oy chala tayyorlanib, imtihonga kirib, to'g'ris qancha ham pulingizni isrof qilgandan ko'ra, yaxshilab tayyorlanib, tayyor bo'lgan paytingizda topshirish maslahat beraman, chunki speakingni ahvolini o'zingiz ko'rib turibsiz, qanaqa murakkablashgan. Demak, birinchi qismi ketdi, ya'ni part 1. Endi part 2 ga qaraymiz. Part 2 ni savolini qiyinchilik darajasi B2 darajada ekan. U yerda ham 3ta savolga javob berishingiz kerak va 3ta savolga uzmasdan, ya'ni to'liq 2 daqiqa mobaynida, ya'ni tutilib qolmasdan gapirib berishingiz kerak. Va tayyorlanishga yaxshi tomoni 1 daqiqa vaqt berilar ekan. Xayriyatki tayyorlanishga bu safar vaqt berishibdi. Va ko'rib turganingizdek, bu o'sha oldingi safer speakingni part 2 siga o'xshab ketadi. Ya'ni deyarli farq qilmaydi. Faqat savollarni nimasi qiyinchilik darajasi sal o'zgargan demasa, ya'ni savollar qanaqa mavzuda bo'ladi? Abstrakt mavzuda fikr yuritish, afzallik va kamchiliklarni tahlil qilish va asoslash. Abstrakt mavzu degani bu mavhum, ya'ni sizni hayotingizda bo'lgan voqealar yoki oddiy temalarda bo'lmaydi. U yerda siz fikrlaydigan mavhum tushunchalar bo'yicha, demak, speaking qilib berishingiz kerak hisoblanadi. Mana shu joyi, demak, oldingi speaking partidan farq qilmasa, demak, qolgan joylari bir xil. Oldin ham, demak, 2 daqiqada javob berishingiz kerak edi. 1 daqiqa tayyorlanishga vaqt berilardi. Va mana bunaqa bullet pointlar ham berilardi. Ya'ni javob berishingiz kerak bo'lgan, ya'ni 3ta savolga o'xshagan qismi ham bo'lardi part 2 da. 2 daqiqa tinimsiz gapirishingiz kerak. Demak, hamma joyi deyarli bir xil, faqatgina o'sha savollarning mavzusi bir-biridan farq qilar ekan. Va biz 3-chi qismga qaraymiz. 3-chi qism bu shunaqa qismki, ya'ni partki,
Bu partiga faqatgina C1 darajadagi o'quvchilargina yaxshi javob berishi mumkin. Chunki savollarning darajasi C1 anchagina qiyin. O'shaning uchun ham examinerlar qaysi partiga qanday javob berishingizga qarab siz darajangizni aniqlab ball qo'yib berishi mumkin. Ya'ni 3-chi partga yaxshi javob bermadingizmi, значит sizni balingiz C1 darajada emas, B2 ga tushirib yuborishadi. Agarda mana bu part 2 ga yaxshi javob bermadingizmi, sizni balingiz B1 darajada bo'ladi. Ya'ni B1 ga kiradigan ballardan birini qo'yib beradi. O'shaning uchun biz yaxshilab tayyorlanishimiz kerak ekanki, o'sha yuqoriroq ball olmoqchi bo'lsak, mana shu part 2 ga yoki C1 olmoqchi bo'lsak, 3-chi partlarga yaxshilab tayyorlanishimiz kerak ekan. Va bu yerda bittagina argument, ya'ni savolcha beriladi. Va uni ham mavzusi abstrakt, mavhum bo'ladi. Ya'ni ifodalashingiz qiyinroq, sal javob berishingiz qiyinroq deymizmi, sal o'ylantiradigan bir odamni shoshirib qo'yadigan savollar bo'ladi va ko'pincha o'ylashimcha mana shu part 3dagi savollarga o'zbek tilida ham javob topishingiz qiyin bo'ladi katta ehtimol bilan. O'shaning uchun ham part 3ni aytmoqchimanki, agarda siz B2 sertifikatini olishga o'sha qobiliyatingiz bo'lsa, Sivon darajadagi mana shu 3-chi partni nima desak bo'ladi? Ya'ni judayam urg'u berib tayyorlanganingiz bilan baribir Sivon darajaga qiynalasiz. O'shaning uchun qaysi darajani olmoqchi bo'lsangiz, o'sha darajaga yaxshilab tayyorlanishingiz kerak hisoblanadi. Ya'ni Sivon darajadagi savollarga qo'ldan kelgancha javob bering, lekin part 3 deb agarda siz B2 olmoqchi bo'lsangiz, part 3ga tayyorlana olmadim yoki part 3im yaxshi chiqmayapti deb o'zingizdan siqilmang, chunki bu C1 darajadagi savollar juda ham qiyin ekan. To'g'risi men o'zim ham shoshib qoldim savollar bilan tanishib chiqqanda. Va aytilibdi, bu turdagi savollarda, ya'ni o'sha savolni har ikkita tomonini tahlil qilish. Har ikki tomon degani o'sha birorta holatni ham yaxshi tomoni ham yomon tomonini tahlil qilib berishimiz kerak ekan teng ravishda. Va bunga ham bizga 2 daqiqa vaqt beriladi. 2 daqiqa davomida tinmasdan, ya'ni to'xtab qolmasdan gapirishimiz kerak. Tayyorlanishga esa 1 daqiqa vaqt beriladi va o'ylaymanki, 1 daqiqa juda ham kam bu turdagi savolga. Aynan B2 darajadagi o'quvchilar yoki undan past darajadagi o'quvchilar birinchi savolni tushunib olishsa ham katta gap, rostini aytadigan bo'lsam. Savolni tushunib olsangiz ham katta gap, chunki savol ham juda ham bir Sivon darajadagi so'zlar bilan foydalanib beriladi katta ehtimol bilan. Xo'p. Endi esa biz tanishib chiqdik. Keling, part 1 ni bitta namunasini ko'rib chiqamiz. Demak, bu o'sha test markazi tomonidan bizga taqdim qilingan yakka yagona namuna. Bundan boshqa hech qanaqa namuna yo'q. Biz faqatgina shu narsaga tayanib, o'sha yangi o'quv yilidagi safrni speaking qismini taxmin qilib tayyorlanib chiqishimiz mumkin. Demak, part 1 ni birinchi qismi. Aytilganidek, demak, shaxsiy savollar beriladi, 3 ta savol va har bittasiga 30 soniyadan javob berishingiz kerak. Shaxsiy savollar, misol uchun please tell me about your best friend. Yaqin o'rtoq haqida gapirib bering. 30 soniya ichida gapirib berishingiz kerak. Tell me about your country. Davlatingiz haqida gapirib bering. What do you like to do in your free time? Bo'sh vaqtingizda nima qilishni yoqtirasiz? Ko'rib turganingizdek, barchasi shaxsiy savollar hisoblanadi va ularga 30 soniyadan har bittasiga javob berasiz. Va part 2, ya'ni part 1 ning ikkinchi qismi. Bu yerda ham ikkita rasm beriladi dedik va ko'pincha demak bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan rasmlar. Misol uchun birinchi rasmda mashina haydab ketyapti aka, bu yerda esa o'sha odamlar piyoda yuribdi. Demak, katta ehtimol bilan piyoda yurish hamda mashina haydashni farqlari haqida gapirishingiz kerak bo'ladi. Va 3 ta savol beriladi va ularga ham 30 soniyadan javob berishingiz kerak. Birinchisi, what do you see in these pictures? Rasmlarda nimani ko'ryapsiz? Bunaqa qiyin emas, oddiy tasvirlashingiz mumkin. Nima deymiz? Demak, birinchi rasmda deysiz, o'sha ko'k kiyimdagi bir inson, demak, mashina haydab ketayotganligini ko'ryapman. Ikkinchi rasmda esa o'sha trafik, ya'ni o'sha nima desa bo'ladi, zebradan katta shaharda, demak, bir nechta odamlarni piyoda holatda o'tayotganligini ko'rishimiz mumkin. Demak, katta ehtimol bilan bu aka o'sha svetoforda kutib turibdi, insonlar esa o'sha o'zlarini, ya'ni piyodalar o'tish vaqti kelgan joydan nima qilishyapti, yo'lda narigi tomoniga o'tishyapti deb shunchaki tasvirlab bersangiz bo'ldi. Ya'ni qiyin narsa emas bu, birinchisi. Ikkinchisi, what are some advantages of walking over driving? Demak, piyoda yurishni mashina haydashdan ko'ra ba'zi afzalliklari nima? Ya'ni bu savolga ham javob berishingiz kerak. Qanaqa afzalliklari bor yurishni?
misol uchun sog'liqqa foyda deyishingiz mumkin yoki ovqat hazm qilish tizimiga yaxshi va nima qiladi o'sha atrof muhitni atmosferani ifloslanishiga kamroq hissa qo'shadi, ya'ni mashinalarni kamaytirishimizga olib keladi deb bir nechta sabablar keltirishingiz mumkin va bu ham juda ham oson. Keyingisi, why do some people prefer having a car of their own? Nimaga ba'zi odamlar o'zlarini, demak, shaxsiy mashinasi bo'lishligini afzal ko'rishadi? Ya'ni nima uchun ayniqsa O'zbekiston sharoitida nima uchun afzal ko'rishadi o'sha mashinasi bo'lishligini? Deyarli ularda ehtiyoj bo'lmasa-da, ya'ni ishxonamizga taksida borishimiz mumkin yoki avtobusda borishimiz mumkin, lekin o'sha 5 daqiqalik ishxonamizga ham borish uchun mashina sotib olamiz. Nima uchun? Mana shu savolga javob berishingiz mumkin. O'sha odamlar o'zini statusini ko'rsatish uchun, ya'ni qanchalik boy ekanligini yoki insonlar meni hurmat qilsin degan maqsadda ham olishlari mumkin mashina yoki orzu havas sababli deb javob berishingiz mumkin. Demak, part 1 ni ikkinchi qismi unaqa qiyin emas, chunki bevon darajada. Endi esa part 2 ga o'tamiz. Xo'p, part 2 da mana shunaqa har bitta o'sha savolga, ya'ni part 2 ni mavzusiga oid bitta rasm berilgan bo'ladi, shunga o'xshagan. Va pastda 3ta savol berilgan bo'ladi va 3ta savolga 2 daqiqa davomida javob berishingiz kerak. Va nisbatan salgina murakkabroq hisoblanadi. Birinchisi, tell me about a critical decision you have made. Demak, o'sha tanqidiy qaror qabul qilgan bir qachondir paytingiz haqida gapirib bering deyapti. Tanqidiy qaror degani o'sha o'ylab ko'rib, chuqur o'ylab ko'rib qilgan qaroringiz haqida. Qanaqa qaror bo'lishi mumkin? Universitetga topshirish bo'lishi mumkin yoki birorta ishga joylashish bo'lishi mumkin yoki va hokazo. Har xil qarorlarni keltirishingiz mumkin. Keyingisi, how has this decision influenced you in your life? Va bu o'sha qilgan qaroringiz sizni o'zingizga va hayotingizga qanchalik darajada ta'sir ko'rsatdi, ijobiymi yoki salbiymi? Buni ham gapirib berasiz. Keyingisi, what factors have the highest impact on the decision people make? Uchinchi savolga nisbatan murakkabroq bo'lar ekan. Demak, odamlarni qaror qabul qilishda qaysi faktorlar muhim hisoblanadi? Ya'ni qanaqa sabablarga ko'ra insonlar qaror qabul qilishadi? Ya'ni nimalarga qarab ularni qaror qabul qilishi o'zgarib ketishi mumkin? Mana shu savolga ham javob beramiz va ko'rib turganingizdek, o'zbek tilida ham menimcha ko'pchilik odamni xayoliga bu savolga javob kelmasa kerak, katta ehtimol bilan. Shu sababli ham ozgina bu speaking formati anchagina qiyinlashgan deyishimiz mumkin. Albatta, sizni qo'rqitmoqchi emasmiz, lekin mana shu narsaga tayyor bo'lib yaxshilab o'qing, yalqovlik qilmasdan yoki yaxshi tayyorlanmasdan tavakkal eman, sim olib chiqaman deb topshirib yubormang tag'in. Ya'ni bu narsa qachonki o'zingiz yaxshi tayyorlangan his qilsangiz yoki qachonki tayyor his qilsangiz o'shandagina, demak, o'sha imtihonga registratsiya qilishingizga yana bitta nima sabab bo'lishi kerak, speakingni qiyinchiligi. Xo'p, va nihoyat mashhur o'sha part 3 ga keldik. Part 3 juda ham bir murakkab ekan, to'g'risini aytsam. Boy aytganimizdek, agarda siz B2 ga da'vogar bo'lgan o'quvchilardan biri bo'lsangiz, Simonni darajasidagi savollarga daje tushunishga ham qiynalishingiz mumkin, lekin harakat qilamiz. Demak, aytibdi, citizens should be allowed to carry personal guns. Mana shunaqa bitta gap beriladi. Va o'sha gapni for tomoni hamda against tomonini gapirib berishingiz kerak. For tomoni demak, afzalligi, ya'ni yaxshi tomoni, against esa mana shu fikrga qarshi. O'sha fikrni yoqlaydigan va unga qarshi, demak, 3tadan nima berilgan, gaplar berilgan. Bularni har bittasini, demak, ifodalab, ya'ni har bittasiga to'xtalib gapirib berishingiz kerak. Demak, fuqarolar shaxsiy qurollarini olib yurishga ruxsat berilishi kerak. Ya'ni pistolet, har xil o'zlari bilan turli xil qurollarni olib yurishga ruxsat berilishi kerak deyapti fuqarolarga. Va bu gapni, ya'ni argumentni yoqlaydigan 3ta gap berilgan va bu argumentga qarshi bo'lgan 3ta gap berilgan. U bularni har bittasiga to'xtalib o'tishingiz kerak. Ya'ni misol uchun birinchisini faqat ikkinchisini gapirib, uchinchisi qolib ketmasligi kerak. Har bittasiga alohida-alohida to'xtalib chiqishingiz kerak. Demak, nima bo'ladi? Agarda yaxshi tomoniga keladigan bo'lsak, deb gapni boshlaysiz. Guns can help people protect themselves. Demak, odamlarni o'zlarini o'zlari, demak, himoya qilishlariga nima qiladi? Yordam beradi. Lekin ba'zi holatlarda unaqa bo'lmasligi ham mumkin, deysiz-da. Endi against tomonini aytasiz. Guns are weapons that are used to commit a crime. Lekin o'sha qurol-yarog'lar ko'pincha o'sha
turli xil jinoyatlarni sodir etishda nima qilinadi, sababchi bo'lib qolishi mumkin, ishlatilishi mumkin deb, endi mana shunga bitta nima berib ketasiz, explanation, ya'ni o'sha gapirgan gapingizni chiroyli qilib example'lar bilan bir chiroyli qilib ochiqlab berishingiz kerak, ya'ni chuqurroq qilib detallashtirib ochiqlab berishingiz kerak. Keyingisi, they prevent people from becoming victims of crimes like burglary. Demak, odamlarni o'sha o'g'rilik kabi jinoyatlardan saqlab qolish mumkin, deyapti. Ya'ni o'sha burglary degani uyini buzib kirib, narsalarni o'g'irlab ketish. Ko'pincha mana shunaqa holatlarda o'sha uyning egasini o'ldirib ketishadi yoki jarohatlab ketishadi. Mana shunaqa holatlarni oldini olish uchun, demak, nima bo'lish kerak, deyapti? Qurol-yaroq olib yurish kerak. Va siz buni nimaga bunaqa ekanligini example'lar bilan bir chiroyli qilib aytib berishingiz kerak. Ya'ni o'zingiz hayotingizdan kelib chiqib yoki qanaqadir chiroyli ochib yoritib berishingiz kerak. Keyin unga qarshi bo'lgan gapni. Fewer guns will reduce the homicide rate. Demak, o'sha jinoyatlarni kamaytirishda demak, juda ham kam sonli qurollar o'sha jinoyatlarni kamaytirishga yordam berish mumkin. Ya'ni unaqa ko'p holatlarda boyagi qurollar bir jinoyatlarni to'xtatib qolishga yordam bermasligi mumkin, deyapti. Endi bu fikrni ham ochiqlab berishingiz. Nimaga bunaqa deyapti? Bittalab to'xtalib, nimaga bunaqa ba'zi holatlarda yordam bera olmaydi o'sha qurollar? Demak, jinoyatlarni to'xtatib qolishga deb o'shalarni nima qilishimiz kerak? Yaxshilab ochib berishimiz kerak. Va necessary for hunting or target sports. Demak, o'sha target sport, ya'ni nima desa bo'ladi, bitta nima marra berilgan bo'ladi va o'shanga otishingiz kerak. Shu turdagi sport turlari yoki ovlashda foyda beradi, deyapti. Va bunga ham nima uchun bu fikr berilganligini aytib o'tishingiz kerak, keyin uni teskari tomonini ham demak, ifodalab berishingiz kerak. Demak, har bitta bu yerda berilgan 3 ta pointni ham, 3-ta 6-ta pointni ham har bittasiga alohida-alohida to'xtalib, ularni ochiqlab, example'lar berishingiz kerak hisoblanadi. Tushunarli-ya? Part 3-ni mana shu tomoni qiyin va e'tibor bering, bu yerdagi so'zlar ham sivon darajada, agar lug'at boyligingiz bir sivon darajada bo'lmasa, katta ehtimol bilan savolni o'zini tushunishga qiynalib qolishingiz mumkin, lekin bu degani part 3-da ham agar bitta darajadagi o'quvchilar topshirmoqchi bo'lsa, part 3-da bo'ldi, men baribir gapira olmayman, bu sivon darajada deb to'xtab qolishingiz kerak emas, davom ettirib ketishingiz kerak. Ya'ni bizga mana bu yerda ma'lumotlar berilgan, shunchaki berilgan ma'lumotlarni o'qib, qisqa-qisqa nima misollar yoki qisqa-qisqa fikrlar berib ketib ketsak ham bo'ladi, ya'ni to'xtab qolmasligimiz kerak. Voy, savol qiyin ekan-ku deb deyarli tushunmagan holatingizda ham nimadir gapirishga harakat qiling. Ya'ni agarda o'sha umuman gapirmay chiqqanligingizdan ko'ra, o'sha o'zingiz tushunganingizcha gapirganingiz afzalroq hisoblanadi. Ya'ni part 3ni qiyinligi sizni javob berishdan to'xtatib qo'ymasin. Xo'p, demak, bularni ham ko'rib chiqdik va aytib o'tishim kerakki, o'sha part 1ni birinchi qismidagi savollar shaxsiy savollar hisoblanadi dediga, ya'ni siz haqingizdagi shaxsiy ma'lumotlar so'raladi deb aytdik va bizda o'sha bo'yicha manba bor. Ya'ni bundan oldingi Safer Speakingda bizga DTM tomonidan savollarni, demak, ro'yxati berilgan edi. Mana shu manba borligi sababli hozircha part 1ni birinchi qismiga shu savollar orqali tayyorlanib turishimiz mumkin. Ya'ni bular bizning shaxsiy ma'lumotlarimizni so'raydigan savollar hisoblanadi. Hozircha mana shu manbalar bor. Shulardan foydalanib hech bo'lmaganda part 1ga tayyorlanib tursangiz bo'ladi. Bu yerda o'sha savollarni ro'yxati berilgan. Xulosa, screenshot qilib olishingiz mumkin ekrandan yoki agar imkon topsak, bu PDF-ni ham tashlab berishga harakat qilamiz. Demak, bu yerda o'sha part 1ni birinchi qismi bo'yicha savollar berilgan va katta ehtimol bilan mana shu savollardan tushishini umid qilib qolamiz va bizda hech qanaqa manba yo'q bo'lganligi sababli biz umid qilamizki, o'sha berilgan manbalardan balki tushib qolar degan umidlarni beramiz. Va yana bitta narsani aytib o'tishimiz kerakki, o'sha speakingda siz unaqa zo'r javob bermasangiz ham imkon qadar fluent bo'lishga harakat qiling. Fluent degani o'sha ravon gapirishga, to'xtalib deb qolmaslikka yoki qanaqadir stressga tushib, hayajonlanib qolib gapira olmay chiqmaslikka harakat qiling. Qanaqa holat bo'lsa ham, savolga tushunsangiz ham obязательно tushunishga harakat qiling, lekin tushunmasangiz ham gapirishga harakat qiling. Umuman to'xtab qolmang.
to'xtab qo'ysiz, bu degani sizni balingiz juda ham tushib ketdi degani. To'xtab qo'ygandan ko'ra nimanidir gapirib chiqish kerak va albatta yana bitta e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa bu robotga o'xshab gapirmaslik. Iltimos o'quvchilar, robotga o'xshab gapirmaymiz. Agarda siz 9lik, ya'ni IELTS sistemasi bo'yicha 9lik speaking gapirsangiz ham, qiyin grammatika, qiyin lug'atlar, zo'r ideyalar bilan gapirsangiz ham, agarda robotga o'xshab intonatsiya bilan gapirmaydigan bo'lsangiz, sizni balingizni tushirib tashlashadi. Nega? Sababi ular sizni yodlab olgan deb o'ylashadi. Ya'ni o'zini ichidan chiqayotgan gaplar ko'pincha emotsiya bilan aytiladi. Misol uchun qanaqadir sizni it tishlab olgani haqida gapiradigan bo'lsangiz, voy o'shanda meni qo'shnimizni it tishlab olgandi va keyin men nima qilganman? Balistada yotib chiqqanman. Qanaqa gapiribmiz? Emotsiya bilan gapiribmiz. Agarda siz mana shu gaplarni emotsiyasi gapiradigan bo'lsangiz, sizni yodlab olgan deb o'ylashim mumkin. Chunki yodlagan narsasini gapirayotgan odam o'shani eslashga harakat qilib, emotsiyalarni esdan chiqarib qo'yadi va robotga o'xshab gapiradi. Misol uchun, o'tgan yili mana bitta it tishlab olgan, keyin 40 kun balistada yotib chiqqanman, juda ham yomon bo'lgan. Bu vaqti nima desak bo'ladi. Ya'ni emotsiyasiz gapirilgan narsa bu umuman tinglovchiga ham yoqmaydi. O'shaning uchun inglizlar emotsiya bilan gapirganini yoqtirishadi. O'shaning uchun intonatsiyaga e'tibor beramiz. Intonatsiyani ham ko'tarilib va tushish turlari bor. Ya'ni ba'zida ko'tarib gapirasiz, ba'zida esa o'sha mavzuni jiddiyligiga qarab tushirib, ya'ni sekinroq gapirasiz. Ya'ni intonatsiya bo'lish kerak. Bir xil tonda menga misol uchun menga musiqa yoqadi, ayniqsa jazz. Ko'pincha men musiqa eshitib turaman yakshanba kunlari va ayniqsa dars qilayotgan paytimda. Bu kak robotga o'xshab gapirish hisoblanadi. Menga musiqa eshitish juda ham yoqadi, ayniqsa yakshanba kunlari va dars qilayotgan paytimda musiqa eshitish menga zavq beradi. Bu narsa ko'proq emotsiya beribdi va o'sha examinerni ham impress qilishga, ya'ni o'zingizga jalb qilishga yordam berishi mumkin. Shu jihatlarini ham yaxshilab eslab qolamiz va albatta talaffuzga ham e'tibor beramiz. Iltimos, so'zlarni to'g'ri talaffuziga e'tibor bering. Faqat grammatika va lug'atlar bilan uzoqqa bormaysiz. Albatta, talaffuz juda ham muhim narsa. Agar so'zlarni xato talaffuz qilib tursangiz, bu degani sizni o'sha ingliz tili darajasi juda ham past ekanligini ko'rsatadi va birinchi o'rinda pronunciation sababli ko'pchilik o'quvchilar nima qiladi? O'sha imtihondan past ball olib qolishadi. Misol uchun o'sha TH soundlar bor-ku, misol uchun think so'zini thinkni think deydi yoki thisni this deydi. Ya'ni bular juda ham katta va qo'pol xatolar. Shu xatolarga yo'l qo'yadigan bo'lsangiz, balingiz tushib ketishi mumkin. Bularni ham yaxshilab eslab qolamiz, esda saqlaymiz va imtihonga kirishdan oldin mana shular ustida ishlashga harakat qilishimiz kerak va yana bitta maslahat bergan bo'lardim. Bitta sherik oling. O'zingizga o'xshagan o'sha Bitu yoki Simon olishga harakat qilayotgan o'rtog'ingizni toping va ular bilan bitta Telegram guruh yoki kanal oching va har kuni yoki o'zingiz vaqt topgan paytingiz ikkalangiz onlayn yoki offlayn mashq qiling speakingni. Bir soat davomida xohlagan mavzuda, xohlagan savollaringizga erkin mavzuda xato qilsangiz ham, boshqa qilsangiz ham gapirishga harakat qiling. Birinchi o'rinda o'sha ravonlikni, gapirish tezligini oshirib olsangiz, bu yoqqa ketaveradi, ya'ni oson siljib ketaveradi. Birinchi o'rinda o'sha ingliz tilida gapirishimizni xatolarga to'la bo'lsa ham, gap qo'rqmasdan gapirish ko'nikmasini shakllantirib olishimiz kerak. Buning uchun bizga o'sha partnyor kerak. Har kuni kamida bir soat davomida speaking qilib, ya'ni o'zimiz xohlagan temada xatolar bo'lsa ham farqi yo'q. O'ylanmasdan inglizcha gapirishingiz kerak. Bu narsa, demak, o'sha speakingdan jur'atliroq bo'lishingizga, hayajonlanmasingizga yordam berar ekan. Va e'tiboringiz uchun rahmat. Mana shu joyda darsimizni o'z yakuniga yetkazamiz. O'ylaymanki, siz uchun foydali bo'ldi bu dars ham. Qo'rqmang, hayajonlanmang. Xudo xohlasa, o'sha speakingdan yaxshi ballar olib chiqasiz. Va imtihonlaringizda omad tilagan holatda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.